Ассаламу алейкум, азиз юртдоштар, YouTube'da Hudud yangiliklar informatsion dasturi studiyada Xijibek Toxtarova. Beruniy tumani Mirishkor dehqonlari 2020-yil paxta mavsumi uchun chigit ekishlarini boshlab yubordi. Beruniy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Davron M fermer xo'jaligi yerlariga ilk chigit urug'lari qadaldi. Bu haqda tuman hokimligi axborot xizmati xabar berdi. Bozorlarimiz qolaversa xalqimiz dasturxoni to'kin sochirligi yo'lida kuni tun mehnat qilayotgan dehqonu fermerlar nafaqat o'z oilasi, balki iqtisodiyotning ham muhim tayanchi hisoblanadi. Ayni paytda qishloq xo'jaligining ekin yerlarida 2020-yil paxta hosili uchun chigit ekish ishlari boshlandi. Jumladan Beruniy tumani Beruniy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Davron M fermer xo'jaligida ham bugun chigit ekish ishlari boshlab yuborildi. Beruniy tumani hokimi Otabek Xudoyberganov Saparbayev keng jamoatchilik e'tibori koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda ehtiyot chorasi sifatida ba'zi cheklovlar joriy qilinayotgan shu kunlarda xalqimizning ertangi kuni farovonligi omili bo'lgan mehnat jarayonlar ham davom ettirib, hosil mol bo'lishi uchun fermerlardan tinimsiz mehnat zarurligini ta'kidlab o'tdi. Tumanda 2020-yil hosil uchun 10275 gektar maydondan 24880 tonna paxta xomashyosi yetishtirish bo'yicha jami 148 ta. Shundan 147 nafar fermer xo'jaliklari va bitta mas'uliyat cheklangan jamiyat bilan kontraktatsiya shartnomalari tuzildi. 2020-yil paxta hosili uchun g'o'zaning mahalliy va istiqbolli navlari joylashtirildi. Xususan 2900 gektar maydonda S4727 navi, 5100 gektar maydonga Sulton navi va 2275 gektar maydonga yangi navlar ekilishi rejalashtirildi. Bugungi kunda chigit ekish mavsumida Beruniy klaster mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli mavjud 13 ta urug'chilik chigit tarqatish shoxobchalari va mavsumda zarur bo'lgan va barcha inventatorlar to'liq tayyorlandi. Tumanda belgilangan muddatda chigit ekish ishlari amalga oshirish maqsadida 48 ta chigit ekish otryadi shakllantirildi. Mavsumda qatnashadigan qishloq xo'jaligi texnikalar soni jami 1397 dona. Bahorgi ekish mavsumida agrotexnik tadbirlarni o'z muddatida va sifatli o'tkazish, dehqonchilikdagi muhim agrotexnik qoidalarga rioya etish, mavsum davomida qatnashadigan qishloq xo'jalik texnikalaridan samarali foydalanish bo'yicha tushuntirishlar berildi. So'ngra yaxshi niyatlar bildirib yerga ilk urug' qadaldi. Paxta maydonida chigit ekish amaliyoti namoyish etildi. Tuman fermer xo'jaliklarida belgilangan grafik rejalar asosida chigit ekish ishlari boshlandi. Birinchi tumanimizning joylashgan Davron M fermer xo'jaligida paxta ekish chigitini boshladik. Mana xudo xolasa paxta shartnomamiz bor. Paxta shartnomamiz 50 gektar, 130 tonna berish. G'allamiz bor 15 gektar. 105 tonnaga shartnoma qilganmiz. Mana xudo xolasa shularni o'z zimmamizga oldik. Xudo xolasa buni uddasidan chiqamiz vaqtinda. Ishlarimizni hammasini ishlab, ularni shu oq yuzli obrayli bo'lamiz. Koronavirus infeksiyasining oldini olish va unga kurashishda ozodalik va dezinfeksiyaning o'rni katta albatta. Shuning uchun ham Beruniy tumani sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi hamda Beruniy tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan tumanning barcha joylarida dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Beruniy tumanida koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish va uning keng tarqalishining oldini olish maqsadida aholi ko'p bo'ladigan tuman markazlarida dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi, Beruniy tumani bo'limi va favqulodda vaziyatlar tuman bo'limi bilan birgalikda korxona tashkilot atroflari, avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari va tuman tibbiyot birlashmasi atroflari va barcha yo'laklar maxsus suyuqliklar bilan dezinfeksiyalanmoqda. Bu kabi ishlar tumanda koronavirusning oldini olish hamda tarqalishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida bepul o'tkazilmoqda. Aholi salomatligini saqlash va koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olishda soha xodimlari tinimsiz mehnat qilayotganliklarini ekraningizdagi tasvirlardan ham ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, favqulodda vaziyatlar tuman bo'limi xodimlari bu kabi ishlarni olib borishimiz avvalo xalqimizning salomatligini saqlash uchundir deydi. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha 190 mamlakatda aniqlangan bo'lib, shunga asosan shu O'zbekiston Respublikasi hududida, shuningdek Beruniy tumani hududida ichki ko'chalarida, shu jamoat joylari ko'p yig'iladigan maskanlarda, bozorlarda shuni oldini olish bo'yicha Beruniy tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan maxsus texnikalar yordamida dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda shu ichki ko'chalarda shu texnik yengil avtomashinalarni shu tuman sanitariya epidemiologiya xodimlari bilan birgalikda shu dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Shu fuqarolarga shuni tilab qolardik-ku, uydan chiqmaslik,
şu üyden çıkan peyde maske takkan kaldı. Şu malum bir caylarga barış ya ki barmaslık bu içi telap kalardık. Ta'kidlash kerak ki, dezinfeksiya ishlari barcha zararli viruslarni yo'q qiladi. Biz esa yangi koronavirusga qarshi kurashda o'z-o'zini izolyatsiyalash, qo'llarni sovun bilan muntazam yuvish va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining barcha tavsiyalariga amal qilish eng samarali choralar sanalishini yana bir bor eslatib o'tamiz. Yodingizda bo'lsin, ko'chalar va ommaviy binolarni dezinfeksiya qilish vositalarini uy sharoitida qo'llab bo'lmaydi. Eshik tutqichlari va boshqa yuzalarni antiseptik spirt aralashmasi bilan artish kerak. Zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmaslikka harakat qiling. Qoraqalpog'iston Respublikasi o'simliklar karantini inspeksiyasi Beruniy tumani bo'limi tomonidan qishloq xo'jaligida yetishtirilayotgan o'simliklarni zararkunandalardan saqlash hamda ularning oldini olish bo'yicha bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimizda karantindagi zararli organizmlar O'zbekiston hududiga kirib kelishi va tarqalishining oldini olishini ta'minlash, shuningdek o'simlik va meva-sabzavot mahsulotlar eksportini rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish borasida izchil chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bunday sharoitda xavfli zararkunandalar, o'simliklar kasalligi begona o'tlardan respublika hududining ishonchli himoyasini ta'minlovchi ichki va tashqi o'simliklar karantini bo'yicha davlat tadbirlarining samarali tizimini yo'lga qo'yish hamda ularning mamlakat ichida tarqalishiga yo'l qo'ymaslik borasidagi ishlarni kuchaytirish muhim ahamiyat kasb etadi. O'simliklar karantini sohasidagi milliy qonunchilikni xalqaro normalar va qoidalarga muvofiqlashtirish yuzasidan faol ishlar olib borilyapti. Jumladan, Beruniy tuman bo'limida faoliyat yuritayotgan agronom inspektorlar dehqon fermer xo'jaliklari bog'larida, tomorqalardagi issiqxonalarda har 3 kunda karantin ishlarini olib bormoqda. Bundan tashqari qishdan chiqqan zararkunandalarga qarshi don mahsulotlarini saqlash omborxonalarida fitosanitar tozalash tadbirlari ishlari boshlab yuborildi. Bu yerlarda karantin nazorati o'rnatilib, fumigatsiya qilish ishlari olib borildi. Beruniy tumani karantin bo'limi inspektori Muzaffar Nuriyev barcha olib borilayotgan tadbirlar reja asosida va belgilangan tartibda amalga oshirilayotganini aytib o'tdi. Bizda hozircha shular, biz sizlarga eng muhim yangiliklarni yetkazib berishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda yetib kuzatishda davom eting.